al beruniy xorazmning buyuk allomasi tarix geografiya filologiya astronomiya matematika va boshqa ko'plab fanlarga oid qomusiy asarlar muallifi beruniy o'rta sharqda ilk bora yer quyosh atrofida aylanishi mumkinligini aytib yerning aylana o'lchamini aniqlagan beruniy chinakkam o'rta asrlar sharqining ilm fan qomusiy olimi desak mubolag'a bo'lmaydi amerikalik tarixchi sarton buyuk olim haqida astronomiya va matematika astrologiya va jo'rofiya antropologiya va etnografiya arxeologiya va falsafa botanika va mineralogiya uning buyuk nomisiz qashshoqlashib qolgan bo'lardi degan uning to'liq ismi abu rayhon muhammad ibn ahmad al buyruniy bir ming to'qqiz yuz yetmish uchinchi yil to'rtinchi sentyabr kuni xorazmning qadimiy poytaxti kot shahrida dunyoga kelgan beruniy markaziy osiyoda birinchi bor yer globusini yaratadi o'zidan oldingi ajdodlar qoldirib ketgan ko'plab kitoblarni o'rganadi va bizgacha yetib kelgan turli xalqlarning hisoblari haqidagi ilk yirik asari osorul boqiya qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklarni yaratadi unda yunonlar rimliklar forsliklar sug'diylar xorazmiylar va boshqa ko'plab qabila va xalqlarning barcha davrlari bayram hamda tavqumlari shuningdek sharqning turli mamlakatlarining madaniyati va adabiyoti tarixi to'la bayon etilgan bu asarda beruniy o'zi faqat elshunos olim emas balki tilshunos arab yunon fors suroniy va boshqa til hamda adabiyotning bilimdoni sifatida namoyon etiladi abu nasr ibn iroq beruniyga ustozlik qilgan buyuk matematik astronom u haqda atoqli matematik shoir va astronom umar hayom matematika bilan shug'ullanganlar ichida eng ulug'i degan en edi buyuk bobokolonimiz bir ming qirq sakkizinchi yilda g'azna shahrida vafot qilgan